Donald Trump'ni aytganini Нью-Йоркны хакимы кылмай япты. Кабрстанның директоры лавазым белән бер хил. Караларның хаяты хам әһәмияткә ия. Бу Трампны үем, хаким президентны әйткәнне кымады. Кара тәнлиләрсез без Американы умуман тасаввур кыла алмыйбыз. Ич-ичиндән үзең хам беләсәң ку, менә шунакалар белән кошны булышы хохламаслыгы иде. Америка Кошма Штатларының 42-нче президенты Билл Клинтон өз вақытыда шундай дигәнде. АҚШның президенты дигән лавазым худды қабырстанның директоры лавазым белән бер хил. Чөнки қол астыда жүдә һәм көп адамлар бару, ләкин улар барбер әйткәнене кылышмайды. Ассаламу алейкум, хөрмәтле достар, мистер Атабек ТВ каналыга ва Нью-Йоркка хуш келипсезләр. Билл Клинтонның гапын енді түшінеппін, чүнкі қазірді 45-інші президент Дональд Трампны айтқанына Нью-Йоркны хакімі қылмай апты. Неме үшін? Білесілер ки, 25-інші майда Джордж Флойдны Миннеаполисті полициячы өлдіріп қойгенден кейін, бүтін Америкада протесттер башланды. Ва ұшбу протестлерінің асаси лозунгы бұ Black Lives Matter. Агар да өзбек тіліге өзім тәржіма қылейдіген болсам, тахминий тәржіма шында болады. Қараларының хаяты хам әхәмиятке иге. Мана шу лозымны коплап маркази жайларды яғышты, башташты ва демек Дональд Трамп ұшбу лозымға деярли реакция қымагенлігі үчін Нью-Йорктың хакімі Билл де Блазио ва ада берді ки шында қыны мана бу Трампны үйім, бу Трамп Тауэр, бу тауэрсілігі алақыды видео қиендім. Айнан мана шу Трамп Тауэрны тигиді ushbu yozuvni o'rnatishga u va'da bergan. Bu ko'cha esa 5-chi avenue, dunyodagi eng qimmat ko'cha. Ya'ni agarda Parijda bu Champs-Élysées, Yelisevskiy polya bo'ladigan bo'lsa, Londonda, Buyuk Britaniyada bu Oxford Street bo'lsa, lekin dunyodagi eng qimmat ko'cha va eng prestij ko'cha aynan shu 5-chi avenue hisoblanadi va bu 5-chi avenueda Trump Tower joylashgan. Bill de Blasio, demak, Nyu-Yorkni hokimi va'da berdi. Mana shu yerda ushbu yozuvni o'rnatish. Shunda Donald Trump Twitterda yozdi. Agarda Nyu-York hokimi mana uyimi tagida ushbu yozuvni o'rnatsa, demak u shaxsan menga va demak Nyu-Yorkka bo'lgan hurmatsizligi va qolaversa haqorat degani. Deganda bir haftadan keyin Nyu-Yorkni hokimi xotini bilan va barcha aktivistlar bilan qo'liga sariq kraskani olib, ushbu yozuvni shundoqqina Donald Trumpning uyini tagida mana shu yerda yozdi. Ko'rishingiz mumkin, mana shu sariq harflar aynan Black Lives Matter deb yozilgan. Mana shunda. Demak, hokim prezidentni aytganini qilmadi va u demak ushbu yozuvni o'rnatgandan keyin Bill de Blasio intervyu berib aytdiki, bu hurmatsizlik yoki haqorat emas. Bu mana shu ko'chani qolaversa mana shu shaharni, mana shu davlatni qurgan odamlarga bo'lgan hurmat. Chunki bu yerlarni ko'plab aynan qora tanliklar, qolaversa Amerikani o'sha haqiqiy bu yerdagi o'sha tug'ilganlar, ya'ni hindularga bo'lgan hurmat va e'tibor. Chunki o'z vaqtida ularga mana shu hurmat e'tibor yetarli darajada bo'lmagan edi. Va qora tanliklarsiz biz Amerikani umuman tasavvur qila olmaymiz. Mana marhamat Trump Tower, ya'ni eng markaziy, demak, darvoza desam bo'ladi. Bu yerda, demak, hamisha Donald Trump hali prezident bo'lishdan oldin har kuni soat 10 da bu yerga kirib ketardi, chunki bu yerda uni nafaqatgina uyi, balkim uni demak, ishxonasi ham mana shu yerda, ya'ni Trump Organization'ni shtab-kvartirasi ham shu yerda. Demak, hokim shunday qildiki, Trump bu yerga qaytib kelganda, chunki u qachondir bu yerga qaytib kelishi kerak. Uni agarda mana bilasizlar noyabr oyida saylovlar bo'ladi. Agarda u yutqizsa, agarda Joe Biden prezident bo'lsa, demak, 3-4 oydan keyin Donald Trump o'z uyiga bu yerga qaytib kelishi kerak. Demak, u qaytib kelgan paytda oynadan shundoqqina boshini chiqargan paytda katta harflar bilan Black Lives Matterni ko'rish kerak. Donald Trump bu narsani ko'rgandan keyin aytdiki, agarda 3 noyabrda bo'ladigan saylovlarda men yutqizadigan bo'lsam,
Men bu uyumga qaytib kelmayman. Men undan ko'ra Floridadagi uyumga borib, o'sha yerda yashayman, deb aytdi. Chunki u, demak, uni e'tibori mana shunda, demak, lozinglarga balkim yetarli emasdi. Agarda tarixiy nuqtai nazardan oladigan bo'lsak va Donald Trampning avtobiografiyasini oladigan bo'lsak, 80-yillarning oxirida u butun Nyu-Yorkda, ayniqsa Bruklinda Trump Village degan uylarni qurishni boshlagan edi. O'sha paytda u ko'plab o'sha uylarni qurayotgan paytda nimagadir faqatgina oq tanlilarga ushbu uylarni sotardi, qora tanlilar unga murojaat qilishgan paytda har xil sabablar topib, demak, mana shu uylarni sotmasdi. Shunda qora tanlilar tadbirkor, o'sha paytda tadbirkor Donald Trump ustidan murojaat qilishgan sudga. Sud esa testerlar, ya'ni 10 ta oq tanli oilalarni yuborgan oldiga va 10 ta qora tanli oilalarni unga yuborgan uy sotib olish uchun. 10 ta oq tanli oilalar, demak, uyi bemalol sotib olishgan, 10 ta qora tanlilar esa bittasiga ham uy sotilmagan edi. Shunda juda ham katta sud jarayoni boshlangan, juda jiddiy bo'lgan, barcha ommaviy axborot vositalaridan, ayniqsa New York Times, Washington Post, The Wall Street Journal'larda bu, demak, sudni hamisha hamma muhokama qilishgan va yoritishgan va o'ylashganki, Trump yutqizishi aniq, chunki test bo'lgan 10 ta qora tanli oilalarga u shu uylarni sotmagan edi. Lekin natijada qanaqadir bir sehr bo'lgan, balki o'sha paytda Harry Potter o'zini, demak, sehrli palochkasini ishlatgan, lekin Donald Trump ushbu sudni yutib chiqqan va mana shu sudda ishtirok etgan prokuror oq tanli ayol edi. Donald Trump chiqib ketayotgan paytda sud zalidan, o'sha majlislar zalidan shundoqqina o'sha prokuror ayolga to'xtaydi, aytadiki, ich-ichingdan o'zing ham bilasan-ku, mana shunaqalar bilan qo'shni bo'lishni xohlamasligini, deb chiqib ketgan. Endi agarda tarix va avtobiografiyani, ya'ni Donald Trumpning avtobiografiyasini hozirgi kunga agarda tenglashtiradigan bo'lsak, demak, o'sha paytda qanaqadir unda, demak, qora tanlilarga nisbatan unchalik hurmati katta bo'lmagan. Agarda tarixiy faktlardan kelib chiqib, mana shunday xulosani biz qilishimiz mumkin. Ko'rib turibsizki, bu yerda hokim, ya'ni New Yorkning hokimi o'zini aytganini qiladi. Ya'ni uni rahbari bitta. Bu viloyat hokimi, ya'ni gubernator. Gubernator esa Andrew Cuomo degan inson, bu juda bir yorqin siyosatchi, balkim keyingi saylovlarga aynan Andrew Cuomo o'zini, demak, nomzodini prezidentlikka qo'yishi ham mumkin ekan. Mana shunaqa gaplar. Demak, xudo xolasa, siz qachondir Amerika Qo'shma Shtatlariga kelsangiz, Nyu-Yorkda aylanib yurgan paytingizda, dunyoning eng qimmat 5-chi avenyu ko'chasida aylanib yurgan paytingizda, Trump Towerni ko'rganingizda, Tiffany kompaniyasini, qolaversa Dior, Rolex kompaniyalarini, demak, magazinlarini shunaqa ko'rmoqchi bo'lgan paytingizda, siz albatta e'tiboringizdan bu narsa chiqib ketmaydi. Mana shu Black Lives Matter deb yozilgan katta yozuvni ham albatta siz ko'rasiz. Mana shunaqa gaplar. Demak, biz keyinchalik ham mana shunday videolarni tayyorlashga harakat qilamiz. Sizga savolim bor. Nima deb o'ylaysiz? Bu mana shu New Yorkning hokimi qilgan harakati to'g'rimi yoki noto'g'rimi? Tarix nuqtai nazaridan. Axir qora tanlilar qanchalik qiynalishgan? Qolaversa 1865-yilgacha Amerikada qullik bo'lgan va, demak, Avram Linkoln mana shu qullikni yo'q qilgan, bekor qilgan va u haqiqiy milliy qahramon bo'lgan. Eslatib o'taman, Avram Linkoln Amerika Qo'shma Shtatlarining 16-chi prezidenti. Ungacha bo'lgan prezidentlar ko'pchiligi, demak, ularni qo'l ostida qullar bo'lgan va ularning haykallarini ko'plab shtatlarda olib tashlashyapti. Hattoki 3-chi prezident Thomas Jeffersonni haykalini ham olib tashlashmoqchi, lekin bu odamni hissasi juda ham katta bo'lgan, qolaversa Amerika Qo'shma Shtatlarining mustaqillik deklaratsiyasiga imzo qo'ygan, Amerikaning konstitutsiyasini yaratgan odamlardan biri, lekin shuni ham haykalini olib tashlashmoqchi, chunki uni qo'l ostida qachondir juda ham ko'plab qullar bo'lgan edi. O'zi agarda tarixiy nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, Avram Linkolngacha bo'lgan barcha prezidentlarni qo'l ostida mana shunday qullar bo'lgan. Hozirda qonun chiqyapti yangi, ko'chalarda mana shu pulchilikka aloqador bo'lgan prezidentlar, qolaversa davlat arboblarini haykallarini olib tashlab,
ularni ko'chalardan muzeylarga ko'chirish. Bu bo'yicha Donald Trampning yaqinda yangi qarori chiqdi. Agarda kimdir ko'chadagi haykalni chizib tashlaydigan bo'lsa yoki sindiradigan bo'lsa, ularga nisbatan 10 yillik qamoq muddati. Ana shunda. Demak, nima deb o'ylaysiz? Qanchalar Nyu-York hokimi Bill de Blasio'ni harakati to'g'ri? Bu yerda mana ko'rib turibsiz, ona vatanni sevish Amerikada bu demak, rahbarni sevish va hurmat qilish va unga qarshilik ko'rsatish emas. Balkim qonunga bo'ysunish va vatanni, shaharni, xalqni hurmat qilish. Bu sal boshqacha narsalar. Ko'rib turibsizlar, qanchalar prezident mana shu yozuvga, o'zini uyini tagida mana shu yozuvga qarshi bo'lishiga qaramasdan, Bill de Blasio hokim baribir mana shu yozuvni to'g'ri qilib shu yerda yozdirdi. Qanchalik bu harakat to'g'ri, yakuni to'g'ri? Nima deb o'ylaysiz? Iltimos, ushbu savolni mana shu videoning tagida kommentariyalarda, ya'ni izohlarda birgalikda muhokama qilishga harakat qilaylik va sizning fikringiz aynan shu masalada men uchun juda ham qiziq va bu fikrni agarda siz ham yozadigan bo'lsangiz va mana shu savolga javobni yozadigan bo'lsangiz, birgalikda ushbu mavzuni muhokama qilamiz kommentariyalarda. Kelishdingmi? Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin, faqat iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda ikkita yangi kanal bor. Birinchisi bu Mr. Otabek Times, u yerda sizlar ijodimni ilk namunalarini va premyeralarini tomosha qilishingiz mumkin. Ikkinchisi bu Mr. Otabek Interview, u yerda siz eng eksklyuziv videolarni tomosha qilishingiz mumkin. Bu kanallarga va qolaversa mana shu kanalga siz obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe deb yozilgan. O'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida hamda Amerika Qo'shma Shtatlarining Nyu-York shtatida, dunyoning eng qimmat ko'chasi 5-avenyusida, qolaversa Trump Tower'ning oldida ko'rishgandi. Ko'rishguncha.